Simbamiz bugun o'rdak olib keldi, xudo xolasa mana. Simba taqdim qiladi o'rdaklarni. O'rdak so'ragan aka-ukalarning diqqatiga. Qora makyon va xo'razlari keldi. 50 ta makyon, 20 ta xo'raz keldi. Xudo xolasa, kimga kerak bo'ladigan bo'lsa nomer qoldirib qo'yaman. Kelishib olsak sotamiz. Mabodo o'rdagingiz bo'ladigan bo'lsa, telefon qilavering, kelishib olsak olamiz. Qani tushinglar. Naqa kelib turing, naqa kelib turing. Makyonlarimiz oq kallalilar ham bor ekan. Xohlagan oq kalla, xohlagan qora kalla olib ketaveradi. Ha? Mana qora xo'razlarimiz. Mana bitta ko'ring. Asali 140 ming so'm makyon. Haqini ham aytib o'tamiz biz. Mana o'rdaklarimiz keldi. Ikkita g'ozimiz ham bor. Bitta o'g'il bola, bitta qiz bola. Tuxum qo'yyapti. Uni ham sotib yuboramiz. G'ozdan narxi 250 ming so'm. Mana qoravoy xo'razimiz ham. Oh, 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 asal bo'lsa bo'lardi ko'ring. Mana xo'razi. Mana xo'razi. Boboy. Mana makyoni. Bu mana Simbamiz. Mana Simba. Asal bo'lsangiz, asal bo'lsangiz, buyoqqa keling. Miau.